Assalomu alaykum. Chorshanba kunda YouTube tomosha qilib o'tirgan hoji ota, hoji onalarga, kelinoylarga. Bugun yana o'zim xonadonimdan boshladim mana. Hafta kunlari chorshanba, 2026-yil 1-aprel. Manzilimiz Andijon viloyati Shahrixon tumani O'rta Sharxon mahallasi. 6 ta molimiz bor. Bitta 1,5 oylik gumon, bitta suti bor bo'g'ozimiz bor. Shulardan bir boshdan tavsiya qilib ko'rsatib boraveramiz. Endi menga yordam beradigan endi o'zim o'g'lim Qobiljon mana yordam berishaveradi. Mana shu moldan boshlaymiz. Qobiljon, mana shunda qani bo'ylarini, tishlarini chiroyli aytib o'tib berib turing. O'ziga yarasha chiqaring bo'ladi. Tak. 1.23 ekan. 1.20 plyusga olaverasizlar. Tishini ham ochib bering ikkinchi qoringa. Ikkinchi qoringa oching tishini. Mahkam. 6 kura. Yuvoshliklari ancha yuvoshib qoldi. Zindek bizga kelganda sal yuvoshliklari ancha yuvoshib qoldi bizga mana. Ha, jonivor. Xullas, jicha mehnati bor yana. Yetalab bering Qobiljon. Mana oyoq qo'lini ko'rishsin. Mana o'ta qo'pol, o'ta xo'ra narsa. Mana gapchi. Mana. Qaytaravering. Olib kelavering, bo'ldi. Narx navosini aytib o'tib ketamiz. Xotira boryapti molimiz. 25 million kami bor. Mana shu molimiz. Mana. Ikkinchi molimiz mana. Tishini ochib bering bo'ylarini. Qobiljon. Bo'ylari. Bunimiz 3-qoringa, Qobiljon. Ha. Biz 3-qoringa mana. Bo'ylari 32. Biri 30 plyusga olishaversin. Mana yuvoshliklari xohlagan tomonidan sho'rasizlar mana. 4 litr, 5 litr suti bor. Shuni ochib bering. Mahkam ushlang. Oching. Ana 8 kura. Bo'ldi. Qani? Yechib bering. Olib keling chiqaring. Ha, o'tavering. O'ta karabilda. O'ta keng mol. Mana yuruvlarini qarang. Torting, torting. Orqa korobkalariga ahamiyat bering. 3 oylik bo'g'oz. Qaytaravering. 3 oylik bo'g'oz. 3-qoringa 4 litr, 5 litr suti bor. Narxi 26 million, xayri kami bor. 3-molimiz Shibet. Oq quloq, oq tumshuq, o'ta sutdor mol. 1.26 mi, 1.25. 3-qoringa bunimiz ham. Xaltalarini qaranglar, buni xaltasini qaranglar. O'ta go'zal mana. Mana. O'ta yuvosh. Shuni ochib bering. Ana tishlar. Ovani 8 ko'ray mana. Katta katta. Yechavering. Ko'tar. Mana 3-molimiz 7,5 oylik bo'g'oz. Kimga bo'lsa ham tavsiya qilaman. O'ta zo'r, o'ta sutdor mol. Torting baqa yana. Orqalari ham zo'r, xo'jalik bor. Maza qilib sog'ib ichadigan. 27 million 300 ming so'm. Kami xayri bor. Mana uchinchi molimiz. To'rtinchi molimiz. 1,5 oylik bo'g'oz bunimiz. Qani? Bo'ylari 1.36, 1.35 plyus yozsin tishini. Tishini ko'rsatib bering. To'rtta tish. Yelinlarini olib qo'ying. Mana. Mana qaranglar. Yechavering, Qobiljon. Voy voy voy, buni yurishlarini, turishlarini qaranglar buni. Vah vah vah. 1.36. 1.35 plyus. Vah vah vah. Qaytaravering, Qobiljon. Kuchingiz yetmasa qo'yib yuboravering. Baquvvat mollar. 25 million kami bor. 5. molimiz. Gibrid. 6,5 oylik bo'g'oz. Birinchi qoringa mana. Shag'larini ko'ringlar. So'skalari mana. Olib bering mana shu bo'ylarini. Qobiljon. Bo'ylari. 1.30, 1.28 plyus yozsin. Ha? Qobiljon. Hamma molni tavsiya qilaman. Bir-biridan zo'r. Shu, mahkam shu. Qani to'xtab turing. Ikki kurak bo'ldi. Yechavering, bir oyoq qo'llarini ham ko'rsataylik buni. Mana. Mana. Mana molimiz. Zo'r. Qaytaravering, Qobiljon. 27 million kami bor. Olib boravering. Voy jonivor. 5. molimizning ma'lumotlarini hamma yo'g'ini berdik mana. Birinchi qoringa 6,5 oylik bo'g'oz 6 oyga beraveramiz mana. Rossiyskiy. Yo Daniya yo rossiyskiy. Birinchi qoringa 8 oydan o'tgan. Turuvlarini ko'ringlar, turuvlarini buni. Toza qorolada. Qani Qobiljon bo'yini ushlangchi. Har bittasini o'zim olib tayidaman. Deb turing mana. 1.37, 1.35 plyus yolinglar. Karobka orqa tomonlaridan ham. Ha. Ha. Shuni ochib bering. 2 kurak. Shuni ochishga nima qiladi? Ochalaysizmi, ocholmasangiz qolaversin. 2 kurak. Bo'ldi, ocholmaysiz. Yechavering. Borganda ko'rishib olaveradi, 2 kurak. 3 kurak bo'lsa ham qaytarib yuboraverasizlar. Mana, torting. Mana. Voy mashalloh, mashalloh. Turuvlarini ham qarang, turuvlarini buni. 1.37, 1.30 plyus 35 plyus yozsin. Birinchi qoringa karobkalari. Hamma yo'g'ini olib qo'yaylik, 8 oydan o'tgan. Narxi 35 million kami bor. ...35 million kami bor. Ana, olib Qobiljon. Zo'r. Yemog'i, ichmog'i hamma yo'g'i joyida. Bitta cho'miltirib qo'yish kerak ekan. Mana. Bugungi mashinalarimiz mana. Mana shu tomondan boshlasak, birinchi mol. Bir boshdan aytib o'tib ketamiz. Birinchi mol. Ikkinchi qoringa 25 million xayri ziynati bor. Ikkinchi molimiz 26 million 3 oylik bo'g'oz, 4 litr 5 litr suti bor. 7,5 oylik bo'g'oz 27 million 300 ming so'm. Xayri ziynati bor. Narx navolari bilan bir qator tushuntirib aytib o'tib ketay. To'rtinchi molimiz 1,5 oylik shved. Bo'g'oz xonida. To'shnisi qo'l solinmagan. Ishqiboziga beramiz. 25 million kami bor. Sementalga gibrid. 27 million, 6,5 oylik bo'g'oz, ikki kurak, 27 million kami bor. Российский molimiz 8 oydan o'tgan. Mana boklar. 35 million kami bor. Hammaga rahmat. Yana like bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar, layklarni bosib yuborasizlar. Поддержка uchun hammaga rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.